Assalomu alaykum, kanalimizning doimiy kuzatuvchilari. Tovush paychalari laboratoriyada o'stiriladi. Amerika Qo'shma Shtatlari olimlari ovoz chiqarishga qodir bo'lgan tovush paychalarini laboratoriya sharoitida o'stirishga muvaffaq bo'lishdi. Ushbu kashfiyot tovush paychalari jarohatlanishi natijasida ovozini yo'qotganlarga asqotadi. Garchi sun'iy a'zo hozircha odamning asl tovushlaridek ovoz chiqarmagan bo'lsa-da, tadqiqotlar yakuniga qadar bu kamchilik bartaraf etilishi ko'zda tutilgan. Sun'iy ravishda yaratilgan a'zo ko'chirib o'tkazilgan taqdirda organizm uni yot jism deb qabul qilmasligi, bu esa a'zoning tez vaqt ichida moslashuviga olib kelishi aniqlandi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.